Xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdagi 24-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya ishida bir nechta masalalar kiritilib, deputatlar tomonidan qizg'in muhokama qilindi. Dastlab viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Shavkat Rahmonovning viloyatda huquqbuzarliklarning oldini olish va ularning profilaktikasi holati to'g'risidagi hisoboti tinglandi. Hisobotga ko'ra, 2020-yilning 12 oy davomida viloyatdagi 1100 ta mahallalarning 673-tasida jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilmagan. 101 ta mahallalarda jinoyatlar soni 9.2% kamaygan, 72-tasida barqaror bo'lib qolgan va 254-tasida jinoyatlar ko'payishiga yo'l qo'yilgan. O'tgan yilga nisbatan qotillik, tanaga og'ir shikast yetkazish, o'g'irlik, talonchilik, bezorilik, yo'l transport hodisalari va boshqa holatlar kamaygan. Shu bilan birga o'tgan davrga nisbatan ko'rsatkichlar og'ir jinoyatlar uchun 117 ta firibgarlik bo'yicha 213 tagiga ko'paygan. Bitta savol bor-da, meni juda bezovta qilayotgan ikkita masalada, mana shu viloyatda birinchi masala firibgarlik jinoyati ochib ketyapti. Bu oshgan bilan juda yomon oshayapti, 37% oshgan. İkincisi, yengil tan jarohati yetkazish. Bu ham 15% oshgan. Firibgarlik degan bu ro'yxatga olinganligi. Bu bo'yicha mana o'zimning nuqtai nazarimda mana shu masalaga bevosita targ'ibot bilan shug'ullanadigan, profilaktika bilan shug'ullanadigan o'rinbosaringiz nima ish qilyapti? Mana shu savol bizni qiynayapti-da. Men masalan ko'rmayapman. Masalan, televideniyalarda ham chiqishlar o'takam. Firibgarlikning oldini bor-ku, gapirib olib bo'lmaydi. Faqat misollar aytib, masalan, Amelia Bahora. Kecha ham bir guruppas kelgan. Narsalarni sotilmasdan yurib, pulini bermasdan. Yana hokimiyat qolib ketdi. 1 yil bo'ldi. A uni pulini eng shuning ichida ro'yxatni tuzib, eng ali kambag'al bechora toza tushganlarga topib, o'shalarga asosda beraverish kerak, to'g'rimi yo'q? Bittasiga ham berilgan yo'q. U bechoralar keladi hokimiyatga, hokimga keladi. Hokim va sizni eshitdingizlar deydi. Sessiyada deputatlar viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha qanday choralar ko'rilayotgani, tergov ishlari qanday olib borilayotganligi to'g'risida savol berishdi. Ichki ishlar xodimining bitta noto'g'ri qarori tufayli butun oilaning hayoti barbod bo'lishi mumkinligi haqida ham fikr yuritildi. Shuningdek, sessiyada sintetik giyohvand moddalarini shaharning gavjum joylarida reklama qilish masalasi ham ko'tarildi. Bu juda katta bir tahdid baholashimiz kerak bo'ladi. Bu sintetik narkotiklarning reklamasi xabariz bo'lsa kerak. Men kecha o'sha Gagarin ko'chasiga borib, 7-chi maktabni atrofini aylandim. O'sha savdodan bittasi uzoq bo'ldi. Keyin domlar atrofini aylandim. Shuqur Sevi ko'chasida 34-39 domlarda reklamasini o'sha saytini urib qo'yib, o'sha rasmlarni oldim. Hozir bu maktabdan bir oldini olmasa agar, bu hozirgi yoshlarimiz uchun katta bir muammo bo'ladi. Qarang mana. Halim, mana shular uchta to'yla ko'rmaydim. Mahalla raislari, Samarqand, yangi kayf bilan tanishing. Maktabni oldiga olib qo'ygan. Встречай новый кайф. Mana internetda ham anaqalari bilan turibdi. Bu yaxshi emas. Nima bitta deputat boradi-dagini mana shunda shilib olib keladi. A siz ko'rmaysizlarmi sizlar? Yana maktabni oldi deydi. Mana shu holatlar bo'yicha sizlarni hammalaring uchastkavoylarga aytish kerak. Har haftada ma'lumot berish kerak. Bu masalada mana shu giyohvand aynan vositalar bo'yicha ishlarimizni kuchaytiramiz. Siz aytgandek o'sha sintetik narkotiklarni kirib kelishi ham bugungi tashvishli holat qonuniy choralarni ko'ramiz. Sessiyada tezlikni pasaytirish uchun turli to'siqlarni o'z boshimchalik bilan o'rnatilishi, ularning joylarda qanchalik zarurligi umumiy qabul qilingan standartlarga bu to'siqlar mos kelishi bilan bog'liq masalalar ham muhokama etildi. Shunday qilib tartib qilishimiz kerak. Endi bu narsa albatta hali aytganimdek, birinchi navbatda shaxs tarkib, kuch vosita va mablag'ga taqalyapti. Albatta bu aytgan hududingizni ham inobatga olamiz. Lejachi politseyskiylar bo'yicha ham standartga javob berish uchun bugungi kunda shu tayyor nimalar bor, lejachi politseyskiylar ham endi hamma joyga qo'yish qo'ymasligini ham hisob-kitob bo'lish kerak. U yo'l idoralarining o'ziga yarasha yo'l harakati xavfsizligi bilan yo'l idoralari bilan hisob-kitob qilib qo'yiladigan joylar belgilanishi kerak. Viloyatda tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hudud gaz Samarqand gaz ta'minoti filiali direktorining hisoboti ham eshitildi. Deputatlar ushbu sovuq kunlarda iste'molchilarning gaz tarmog'idan uzib qo'yish borasida soha xodimlarining ishlarini tanqid qilishdi. Shuningdek, deputatlar ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan tabiiy gaz uchun to'lovning oshib yuborilgan holatlari, qarzdorliklar to'g'risidagi fuqarolarning murojaatlarini qayta ko'rib chiqish zarurligini bildirdi.
bildirib o'tishdi. Hududga Samarqand gaz ta'minoti filiali rahbariga deputatlar Norial qarzdorliklarining kelib chiqishi, aholining hisoblagichlarini to'g'ri taqoslab foydalangan tabiiy gaz uchun to'lovlarni o'z vaqtida to'lab borishini tashkil etish yuzasidan o'z tavsiyalarini berishdi. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'ining 2021-yilda amalga oshirilishi belgilangan ustuvor vazifalar to'g'risidagi hisoboti deputatlarning qizg'in muhokamalariga sabab bo'ldi. Mazkur tashkilot iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish bo'yicha nima ishlarni amalga oshirmoqda? Ular uchun teng sharoitlar yaratilganmi? Nega iste'molchilarga yuqori sifatli xizmatlar ko'rsatilmayapti? Aholi nima uchun dehqonlarning mahsulotlarini to'g'ridan-to'g'ri xarid qila olmayotganligi kabi savollar bilan ma'ruzachiga murojaat etishdi. Bir taraf 5-ta 4-ta dehqon mollar keladi, mol bozorga tushmaydi, qo'ymaydi o'qish. Qo'lidan urib bosib oladi, olib kirib aytgan narxni bosib o'tiradi. Bu 1 yillik narsa emas, 2 yillik narsa emas. Qaro hali dehqonni qo'lidan dehqon narxida molni ololmaydi, qo'ymaydi. O'shani boshida bozorga kelib turibdi, bozorga turibdi. Begonalar bilan uzun odamlar. Buni biz yoshidan beri bilamiz, eskichcha bo'ldi bu. Qanchalik buzish kerak bu narsani? Sessiyada supermarketlarda belgilangan narxlar mavjudligi, ammo bu amaliyot nima uchundir bozorlarda, dorixonalarda va boshqa turli chakana savdo do'konlarida joriy etilmagani, bu kabi muammolarni monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi viloyat hududiy boshqarmasi qanday hal qiladi va umuman hal qiladimi degan savolni ham o'rtaga tashlashdi. Supermarketlarda va trikotaj magazinlarida narxnomalar qo'yildi. Bozorlarda haligacha narxnomalar yo'q. Aptekalarda narxnomalar yo'q. Bu bo'yicha sonlandirilgan qo'lchi olmaganmiz. Chunki iste'molchi kiradi, masalan, mana bu narsaga nechun bo'ldi. Iste'molchi ahvoli qaraydi, kiygan kiyimga qaraydi, muomalasiga qaraydi, turishiga qaraydi-da, ham uncha. Aslida ular boshqacha bo'lishi mumkin. Shu bo'yicha biz reytlar qilganmiz, mana shu tarmoq bo'lishi mumkin. Bozordagi narxlar elektr shartnoma va naqdlar shartlari uchun nazar qo'yilmagan bo'lsa, lekin gaz masalasi bo'yicha gazlar haqida oshiqcha so'rash holatlari bo'lgan, mana shu bo'yicha ish qo'zg'atib ushbu yo'nalishda har bir savdo do'konlarida iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish uchun iste'molchilar burchagini tashkil etish zarurligi tushuntirib o'tildi. Sessiyada ko'rilgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'i va o'rinbosarining faoliyati qoniqarsiz deb topildi. Ularning tizimda ishlashlari yoki ishlamasliklari borasida kengash xati Respublika monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasiga yuboriladigan bo'ldi.